Bir liderda çoqum bo'lishga tegishlik 21 sübət. Abdori Erkin Sıdıq. 6-cı qism. 20-ci ügetkili bo'ladigan bo'lish. Davamlıq yeteklep meniş üçün davamlıq ögünüp durun. Yani teçibiliti. Anlaş vaqtınız bilan o'qish vaqtınızını sözləş vaqtınızga qaraganda təxminən 10 nəsli bəkrak qadirlang. Bu sizning to'xtavsiz o'rganishingіз va o'zingizni to'xtavsiz yaxshilab mengishingizni kapolatga ega qiladi, deydi Gerald McGinnis, Amerikadagi bir shirkatning lideri. 1910 va 1920 yillardagi dunyoga tanilgan kino artisti Charles Chaplinni bilmaydigan kishi bo'lmasa kerak. Bir qatim muxbirlar uning bilan suhbat o'tkazib, savol so'raganda, savolga javoban mundaq degan: "Men tomoshabinlarga qo'yib berilayotgan kinolarimdan birini ko'rayotganda, tomoshabinlarning nimaga kulmayotganligiga intayin qattiq diqqat qilaman. Masalan, bir qancha tomoshabinlar men kulkilik bo'ladi deb o'ylab kirgizgan bir harakatga kulmasa, men u harakatni inchiklik bilan tekshirib, uningdagi xatolik yoki uni ijro qilishdagi xatolikning nima ekanligini tepib chiqishga tirishaman. Agar men kulkilik bo'ladi deb o'ylamagan bir harakatga tomoshabinlar azroq bo'lsa-mu kulki bilan inkas qaytardikan, men o'zimdan u narsa nima uchun kulki paydo qiladi deb so'rayman. Chaplinda talant bo'lgandan sirt intayin kuchlik, inchiki harakatlantirgich kuch bor bo'lganligi uchun u muvaffaqiyatli bo'lgan. Biroq uning bundaq iqtidoriga oziq bo'lib bergan narsa uning o'rgatkili bo'ladigan xarakteridir. U taraqqiy qilish, o'rganish va o'z mahoratini kamolatga yetkazish yo'lida to'xtovsiz holda eng yuqori darajada qattiq tirishgan. U dunyodagi eng dangliq va eng yuqori maoshliq artistga aylangan vaqtdami qanoatchanlik his qilmagan. Agar Chaplin o'zining o'rgatkili bo'ladigan mijozining o'rniga po'chilik va o'ziga bo'lgan qanoatchanlik mijozini dastatgan bo'lsa, hozir allaqachon unutilib ketgan bir odatdagi kino artistiga aylanib qolgan bo'ladi. Liderlar duch keladigan xatarlarning biri ma'lum darajadagi obro'yga erishgandan keyinla uning bilan qanoatlanib qolish. Agar siz ma'lum darajadagi ta'sir doiraga va hurmatga erishib bo'lgan bo'lsangizmi, o'zingizni davomli taraqqiy qildirishni to'xtatmang. Buning sababi sizning taraqqiyotingiz sizning kim ekanligingizni belgilaydi. Sizning kim ekanligingiz sizning o'zingizga qanday kishilarni tortadiganligingizni belgilaydi. Sizning o'zingizga kimlarni tortadiganligingiz sizning tashkilotingizning muvaffaqiyatini belgilaydi. Agar siz tashkilotingizni taraqqiy qildirmoqchi bo'ladigansiz, o'zingizda o'rgatkili bo'ladigan xarakterni saqlang. O'zingizda o'rgatkili bo'ladigan pozitsiyani yetildirish va saqlash uchun tuvandagi ishlarni qiling. Birinchi, o'zingizdagi qanoatchanlik kesilini saqayting. O'rgatkili bo'lmaydigan pozitsiya erishgan natijalardan kelib chiqadi. Ba'zi kishilar xato holda ma'lum bir nishonni amalga oshirib bo'lgandan keyin davomli taraqqiy qilishning hojati yo'q deb qaraydi. Bundaq ahvol yuz berish ehtimoli bor ishlar nihoyat ko'p. Masalan, bir unvonga erishish, bir orzu qilgan xizmatga o'rinlashish yoki biror alayda mukofotga erishish, bir iqtisodiy saviyaga yetish, ammo unumli liderlar undaq o'ylasa bo'lmaydi. Ular taraqqiy qilishni to'xtatgan kun, ular o'zining va o'z tashkilotining barliq yoshirin kuchidan ayrilib qolgan kun bo'ladi. Ray Kroc mundaq degan: Agar siz yeshillar tursangiz, davomliq ko'klaysiz. Siz pishib bo'lgan hamon sesishga boshlaysiz.
Ikkinchi, muvaffaqiyatdan kelib chiqqan qanoatchanlik tuyg'usini besib tushing. Ko'pincha ahvolda muvaffaqiyat kishilarning o'rgatgili bo'ladigan pozitsiyasiga to'sqinlik qiladi. Önümlük liderlər şunu bilidiki, ularni hozirgi huquqqa erishtirgan narsa hargizmi ularni aşı o'rinda saqlay olmaydi. Agar siz burun muvaffaqiyatli bo'lib baqqan bo'lsangiz, diqqat qiling. Shunisi esingizda bo'lsinki, agar siz tunugun qilgan ish siz uchun hozirmi cho'ng ish bo'lib ko'rindikan, siz bugun hech qancha ish qilmagan bo'lasiz. Üçüncü, udul yolla, yani shortcut-dan qat'iy voz keching. Nancy Dordan mundaq degan. Ikki nuqta o'rtasidagi eng uzun oraliq udul yo'ldan iborat. Bu haqiqatanmi to'g'ri gap. Hayotdagi ma'lum qimmatga ega narsalarning hammasiga siz ma'lum qimmatga badal to'laysiz. Agar siz ma'lum bir sohada taraqqiy qilmoqchi bo'ladigansiz, uningga qanchalik ish ketadiganligi va qanchalik badal to'lamasi bo'lmaydiganligini aniqlab oling. Ondan u badalni to'lashga qat'iy bel bog'lang. 4-chi, mag'rurlikni tashlab o'ting. O'rgatgili bo'ladigan pozitsiya bizdan hamma narsani bilib bo'lolmaganligimizni e'tirof qilishni talab qiladi. Onundan başqa, agar biz davomliq o'rganib maqsaq, biz davomliq xatolik o'tkazibmi turimiz. Biroq yozuvchi va qo'l hunar mutaxassisi Albert Hubbard deganidek, bir odam o'z umrida o'tkazish ehtimolligi bor bo'lgan eng chong xatolik uning xatolik o'tkazib qo'yishdan davomli qo'rqib turishidan iborat. Siz ham mag'rur, ham o'rgatgili bo'ladigan odam bo'la olmaysiz. Siz bir narsaga erishish uchun cho'qim yana bir narsadan ayrilsiz. Kishilik taraqqiyotni qo'lga keltirish uchun cho'qim mag'rurligingizni tashlang. 5-chi, o'xshash xatolikqa 2 qatim badal to'lamang. Teddy Roosevelt mundaq degan: xatolik o'tkazmaydigan odam olg'imi ilgirlay olmaydi. Bu rost gap. Biroq o'xshash xatolikni qayta takrorlab turadigan lidermi olg'a ilgirlay olmaydi. Siz bir o'rgatgili bo'ladigan lider bo'lish sifatingiz bilan cho'qim xatolik o'tkazsiz. Shundaq ahvolda xatolikni unutib keting. Lekin u xatolik sizga o'rgatgan ishni mangu asli tuting. Unda qilmaydigansiz, siz o'xshash xatolikqa ko'p qatim badal to'laysiz. Siz o'zingizning o'rgatgili bo'ladigan xarakterini yaxshilash uchun buni ishlarni qiling. Birinchi, xatolik o'tkazganda uningga qanday muomala qildiganligingizni obdan kuzatib beqing. Agar siz uningga nihoyatda nachar muomala qildikansiz yoki zodil xatolik o'tkazmayman deb o'ylaydikansiz, o'zingizning o'rgatgili bo'ladigan pozitsiyasi ustida ozroq ish ilib borsangiz bo'lmaydi ekan. Ikkinchi, yangi ishlarni sinab beqing. Uchinchi, o'zingizning iqtidori bor bir sohada yangi narsalarni o'rganing. Liderlik yoki o'zingizning kasbiy sohasida yilga 6dan 12 parcha kitob o'qing. 21. Yiroqni ko'rarlik. Siz faqat o'zingiz ko'ralgan palliga yetalaysiz. Ya'ni vision. Bu sifatning inglizcha atalishi vision bo'lib, yolg'on lug'atida u ko'rish quvvati, yiroqni ko'rarlik, keng nazar doira, xiyol, nazar, tasavvur, go'zal manzara deb izohlangan. Bu so'zning ingliz tili to'r lug'atidagi tushuntirishlarining bir qismi mundaq ekan: ko'z bilan sezish harakati yoki qobiliyati, kelgusida bo'ladigan yoki bo'lishi mumkin bo'lgan ishlarni oldin faraz qilish harakati yoki qobiliyati, bir jonliq va xiyoliy tushuncha yoki faraz.
Мәзкур мақалада мен bu sifatni yiroqni ko'rarlik deb oladigan bo'lib, o'qirmanlardan uning ma'nosini kelgusiga bo'lgan to'g'ri faraz debmi tushunishini umid qilaman. Yiroqni ko'rarlik bir lider uchun eng muhim narsa. Liderlarda u kam bo'lsa qat'iy bo'lmaydi. Bundaq bo'lishidagi sabab yiroqni ko'rarlik liderni yetaklaydi. Nishonni ko'rsatib berdi. U odamning ichidagi o'tni tutashtirdi va uni yiqilg'i bilan ta'minlaydi hamda odamni olg'a qarab tortadi. U bir liderga ergishadigan kishilar uchunmi bir o't tutashtirg'ichi. Yiroqni ko'rolmaydigan lider hargizmi olg'a ilgirlay olmaydi. U eng ko'p bo'lgandimi faqat bir chambarakni bo'ylab aylanib yuriydi. Bir lider yiroqni ko'ra oladigan iqtidorga ega bo'lishda tövandagi ishlarni bilish kerak. Birinchi, yiroqni ko'rarlik odamning ichki dunyosidan boshlanadi. Yiroqni ko'rarlikni siz setib ola olmaysiz, tilab ola olmaysiz yoki oriyatga ola olmaysiz. U odamning ichki dunyosidan kelish kerak. Agar sizda yiroqni ko'rarlik kamchil bo'ladigan, o'zingizning ichki dunyosini tekshirib ko'ring. O'zingizning tabiiy talantlari bilan istikiga qarab beqing. Sizni chaqirayotgan ichki ovozga quloq selib beqing. Agar siz shunday qilibmi bir yiroqni ko'radigan aqlga erisha olmaydigansiz, sizga ashundaq aqlni bera oladigan bir lider bilan birlashing. Uningga sherik bo'ling. Ikkinchi, yiroqni ko'rish aqli sizning tarixingizdan keladi. Yiroqni ko'rarlik ba'zi kishilar o'ylagandek bir bo'shliqdan paydo bo'ladigan sirliq sifat emas. U bir liderning o'tmishdagi sarguzashtlaridan va uning atrofidagi kishilarning tarixidan vujudga keladi. Uchinchi, yiroqni ko'rarlik boshqalarning ehtiyojini qondirdi. Haqiqiy yiroqni ko'rish aqlning ta'sir doirasi intayin keng bo'ladi. U bir shaxs yarata oladigan natijalarning chegarasidan o'tib ketadi. Hamda uning haqiqiy qimmati bor bo'ladigan, u paydo qiladigan unum boshqalarni o'z ichiga elishdanmi ko'p bo'ladi. U boshqalar uchunmi qimmat yaratadi. Agar sizda bir yiroqni ko'rish aqli bor bo'lib, u boshqalar uchun xizmat qilmaydi ekan, u aql ehtimol bak kichik bo'lishi mumkin. To'rtinchi, yiroqni ko'rarlik sizga zarur sharoitni yaratib berdi. Yiroqni ko'rarlikning eng qimmatlik foydalarining biri uning bir parcha magnitga o'xshash rol o'ynashi. Ya'ni uning boshqalarni o'zingizga tortishi, boshqalarni jangga chaqirishi va boshqalarni ittifoqlashtirishdan iborat. U sizga iqtisod va boshqa manbalarni hal qilib berdi. Sizning kelgusiga bo'lgan aqlingiz qancha cho'ng bo'lsa, u sizga shuncha ko'p qobiliyatli kishilarni tortib akilib berdi. Sizning kelgusiga bo'lgan planingiz qancha qiyin bo'lsa, sizning odamlaringiz uni amalga oshirish yo'lida shuncha qattiq kurash qiladi. Xulosa 21 sifat tizimligi. Tövəndikisi yuqorida tunishtirilgan 21 sifatning tizimligi bo'lib, agar xohlasangiz o'zingizni aslatib turish uchun bu tizimlikni besib chiqarib, uni siz har kuni ko'rib turadigan bir joyga chaplab qo'ying. 21 sifat jadvali. Birinchi, kishilik xarakter. Cho'ng tashning bir parchasi bo'lish, ya'ni karakter. Ikkinchi, sihriy kuch. Tunji qatim bergan ta'sir hal qilg'uch rol o'ynaydi, ya'ni karizma. Uchinchi, sodiqlik. U ish qilg'uvchilarni xiyolparastlardan farqlantirib turadi, ya'ni commitment. To'rtinchi, aloqalashish iqtidori. Uningsiz siz safarni yolg'iz qilasiz, ya'ni communication. Beshinchi, huquqqa tushliq dasmoya. Siz uni yetildirsangiz, boshqalar o'zligidan keladi, ya'ni competence. Altinchi, jasorat.
Jasoratlik bir kishi ko'p kishilar bilan barobar. Ya'ni courage. 7. Farqlantirish iqtidori. Ya'ni sezgirlik. Hal qilinmagan sirlarga xotima berish. Ya'ni discernment. 8. Markazlashtirish. Ya'ni focus. 9. Mardlik. Sizdagi sham yana bir shamni yondirganda o'ziga hech qanday ziyon bo'lmaydi. Ya'ni generosity. 10. Ijodchanlik. Uningsiz siz uyning sirtiga chiqa olmaysiz. Ya'ni initiative. 11. Anglash. O'zingizni kishilarning qalbi bilan tutashtirish uchun quloqingizni ishlating. Ya'ni listen. 12. Yuksak qizg'inlik. Ya'ni passion. 13. Ijobiy pozitsiya. Bir ishni qila oladiganligingizga ishonsangiz, uni cho'qim qila olasiz. Ya'ni positive attitude. 14. Masala hal qilish. Masalalarning masala bo'lib turishiga yo'l qo'ymang. Ya'ni problem solving. 15. Munosabatda yaxshi bo'lish. Agar siz boshqalar bilan yaxshi chiqishsangiz, ular siz bilan hamkorlashadi. Ya'ni relationship. 16. Mas'uliyatchanlik. To'pni o'zingiz ko'tarib mangmisangiz, komanda a'zolarini yetaklab mangolmaysiz. Ya'ni responsibility. 17. Bexatarlik ishonchisi. Huquqi tushliq dasmaya hargizmo o'zingizga bo'lgan ishonchsizligingizni to'liqlay olmaydi. Ya'ni security. 18. O'zini intizom bilan kontrol qilish. Siz yetaklaydigan birinchi odam siz o'zingiz. Ya'ni self discipline. 19. Malaylik. Oldiga o'tish uchun boshqalarni birinchi o'ringa qo'ying. Ya'ni servanthood. 20. O'rgatgili bo'ladigan bo'lish. Davomliq yetaklab menish uchun davomliq o'rganib turing. Ya'ni teachability. 21. Yiroqni ko'rarlik. Siz faqat o'zingiz ko'ralgan palliga yetalaysiz. Ya'ni vision. Oxirgi so'z. Shunday qilib, bir liderda kam bo'lsa bo'lmaydigan 21 sifatning tonishtirilishi mushu yerda oxirlashdi. Men hozirgacha yozgan dahi va liderlar to'g'risidagi maqolalardan yana ikkisi bor. Ularning biri dahi va liderlik nazariyasi to'g'risida umumiy tushuncha. Yana biri bo'lsa, Hollandning daisi Attila va Attilaizm bo'lib, agar siz ularni texi o'qib baxmagan bo'lsangiz, hozir ularni bir qitim o'qib beqishingizni tashabbus qilaman. Mening tushanchamcha, g'arb ellardagi biror shirkat yoki tashkilot boshqarishni unumlik ilib mang'almagan yoki biror eg'ir krizisga duch kelgan vaqtda mutaxassislarni taklif qilib, o'z shirkati yoki tashkilotining barliq boshliqlariga qarta bir qancha kun liderlik ilmi haqida maxsus tarbiyalash ilib bordi. Ondan yo'liqqan masalani hal qilishga boshdan boshlab qayta atlanadi. Hamda masalani shu orqali hal qilib, davomliq olg'a qarab ilgarilaydi. Men hozirgacha ko'p qitim ta'kidlaganimdek, bir ishni qilishdagi eng to'g'ri va eng unumli usul ilmiy usuldan iborat. Shunglashqa vatanimizda shirkat qurgan va Uyg'ur shirkatlarida biror boshliqlik rolini olgan barliq qarindoshlardan o'zlarini yuqorqi 21 sifatning o'lchim bo'yicha bir qitim baholab beqishini umid qilaman. Agar xohlasangiz, o'zingizdagi har bir sifatga 0 dan 10 gacha oraliqda bir nomer berib, 21 sifatning hammasiga berilgan nomerlarni qo'shib, chiqqan natijani 100 ga ko'paytib, 21 ga bo'lib ko'rib beqing.
Bu sizdə 21 sübətdən qancha % barlığını ko'rsatib berdi. Bir xizmat vazifasiga bir qancha kandidatlardan birini tanlashda mushu usulni qo'llansa, u nihoyat yaxshi unum berdi. Agar sizda sifatlarning ba'zilari kam yoki yetarlik emas bo'lsa, ularni hozirdan boshlab yetildirish yoki sizda barlarini qutqizib qilish mumkinmi? Bu haqda o'ylanib beqing. Mən mazkur maqalning beshida tilga olganimdek, har bir odam oldi bilan o'zi uchun lider bo'ladi. Agar xohlasangiz, garchi siz boshqalar uchun bir rasmiy lider bo'la olmasangizmi, yuqoridagi usul bo'yicha o'zingizdagi 21 sifatga bir qitim nomer qo'yib, o'zingizni bir qitim baholab beqing. Bir odamda ashu sifatlardan ko'pragi bor bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladiganligi hammamizga ayon. Shunga o'zingizda kamchil bo'lgan sifatlarni to'liqlash yo'lidami tirishib beqing. Bu 21 sifat bilan yuqori darajalik nazariya saviyasida turib, sistemalik holda tonishib chiqishim meningmi bu tunji qatimligi bo'lib hisoblanadi. Biroq bu qatim tonishtirgan mazmunlar yoki nazariyaviy uqumlar men uchun ancha yot tuyulmadi. Bu sifatlar mening hozirgacha bo'lgan hayotimda intayin halqiliq rol o'ynagan desam ortiq ketmaydi. Uyg'urlar hozir intayin halqiliq tarixiy davrda yashayapmiz. Uyg'urlar uchun umidvorlik va ijobiy pozitsiyaning qimmati barg'ansir o'sib mengyotidi. Onunğa bo'lgan ehtiyoj barg'ansir kuchayib mengyotidi. Umid insonlarda bor bo'lishga tegishlik eng muhim hissiyot. Umid bo'lmaydigan biz o'z hayotimizni oxirigacha davomlashtira olmaymiz. Uyg'urlarning umidvorligini saqlab va kuchaytirib mengishda har bir lider, har bir aql egisi, har bir bilim egisi va har bir tafakkur egisining bosh tortib bo'lmaydigan mas'uliyati va majburiyati bor. Mazkur maqolamni amerikalik dangliq faylasuf va basketbol treneri John Woodenning bir qancha hikmatli so'zlari bilan oxirlashtirmoqchiman. Mukammallik. Mukammallik mumkin emas. Biroq mukammallik yetish uchun butun kuchi bilan tirishish butunlay mumkin. Muhimi eng yuqori darajada tirishish. Boshqurish. Yalg'iz boshqalarning xizmatni qanday qiladiganligiga emas, ularning oilasi va qiziqishlariga chin ko'nglingizdan qiziqadigan bo'lsangiz, siz yaxshiroq hamkorlik va yaxshiroq natijalarga erishasiz. O'g'inish. Mangu yashaydigandek o'gining. Atili o'lib ketadigandek yashang. Muvaffaqiyat. O'z xohishingiz bo'yicha ish ko'rishga emas, eng yaxshi amalni tepishga tirishing. Ishinish. Boshqalarga bak ishinib ketsangiz, ba'zida azor yeb qolasiz. Biroq boshqalarga yetarlik darajada ishonmasangiz, hasrat ichida yashaysiz. Shodxuramlik. Idealizm, ya'ni g'oyachilik bilan realizm, ya'ni amaliyatchanlikni birlashtirib, uning qattiq tirishchanlikni qo'shing. Shunda qilsangiz, siz burun umid qilgandan ko'p yaxshi natijalarga erishasiz. Uftush. Agar muvaffaq tayyorlik qilsangiz, boshqalardan to'varak nomer elib qolsangizmi, musobaqada hargiz utirib qo'ymaysiz. Agar o'z qobiliyatingizning hammasini ishga solish yo'lida eng yuqori darajada tirishchanlik ko'rsatsangiz, siz musobaqada har doim utib chiqsiz. Maqola tamom. 2011 yili 17 sentabr Ma'rifat torbetidan elindi.